Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan Toshkentimizni yo'lidamiz. Ya'ni hozir mana Vodiy bo'ylab o'z velosipedida Jizzaxli otaxonimiz aylanib chiqyaptikan mana. Hozir intervyu olib ketamiz. Hurmat aka, yo'lda davom etaveramiz. Xudo xolasa inshaalloh. Salomat bo'linglar. Qayerlar aylandingiz, og'a? Jizzaxdan chiqdim. Vodiy tumanidan. Vodiydan 3ta viloyatdan aylanib keldim. Vodiy, Andijon, Farg'ona, Namangan. Namangan ishlas. Mana endi Xudo xolasa uyga qaytyapman 21 kun. Ertaga 22 kun bo'ladi. O'sha Jizzaxdan kelganingizda 21 kun vaqt o'tdi. 21 kun vaqt o'tdi. Mana hozirda Perovga yaqinlashyapmiz. Farg'ona yana 23 kun vaqt o'tsa kerak. Toshkentga ham kirib o'tasiz. Inshaalloh. Mana aziz do'stlar. Rizqi bor odam rizqini terib ketaveradi deganday, mana rizqingiz bor ekan, quritda mana berib ketishdi hozir. Rahmat, rahmat. Xudosi bilan desin. O'zingiz nechinchi yilsiz? Ismingiz kim? 59-chi yildan, familiyam Shodmonov. Shodmonov. Ismim Hoshim Zubaydullayevich. Jizzax viloyatining Potakar tumanida istiqomat qilaman. Bu shunchaki hobbimi yo biror maqsad bormi? Hobbi, o'zim xohishim. Xohishingiz. 21 kun ichida nimalar, qanday taassurotlar bo'ldi? Kimdan nimalar dedi? Juda ko'p odamlarni ko'rdim. Minnatdorman. Odamlardan. Mana aziz do'stlar, boya aytib o'tganimdek. Yaxshi boring. Rahmat, yana jonim. O'zbekiston odamlari ajoyibda mana. Odamlardan minnatdorman. Xafa bo'lsam, ko'zingiz ziyoni bor. Mehmon toza ekan hammasi. Buxoroga borgan paytimda Buxoro ham xuddi shunday edi. Zaten to'g'ri Vodiyga qarab keldingizmi yo boshqa yo'llardan? 19 yildan beri yuraman men. 19 yildan beri. Ha, 19 yildan yurib boshladim. 2019 yilda boshladingiz. Ha. Yana qayerlarga bordingiz? Buxoroga. Voha tomonlarga. Voha tomonga. Surxondaryo, Qashqadaryo, Navoiy, Samarqand, Jizzax, butun Jizzax aylandim. Mana bu yil endi Xudo xolasa mana bu yil aylandim. Ketyapman. Vodiy qanday, yaxshimi? Yaxshi, Xudoga shukr. Ob-havolari qaysi? Ob-havosi ham yaxshi. Ko'proq yoqsizga. O'shalasi ham yaxshi, yomon emas. Yo, yomon desam ko'zingiz ziyoni bor. Hurmatimda qilishdi bechoralar. Joy berdi, choy berdi, non berdi, to'shak berdi. Taqdir ekan, siz bilan yo'limiz shatta tutashdi. Farg'onaga borganingizda tutashib qolganda yana ham bir boshqacharoq intervyular qilardik siz bilan. Rahmat, birodarlar. Bizdan suhbatlashardik. Men bir murojaatim bor, maylimi? Mayli, bemalol. Men Chexsovakiya xizmat qilganman. Qayerda? Chexsovakiyada. Aha. Shturva degan shahrida. Aha. Undan keyin Afg'onistonda xizmat qilganman. Xo'p. Afg'onistonda xizmat qilgan o'rtoqlarim, Chexsovakiyada xizmat qilgan xizmatdosh do'stlarimga salom deyman hammasiga. Sizni ko'rib turgan, tanishlar. Ko'rib turgan bo'lsa, agar kimda kim aytgan familiyasini aytaman, kim ko'rsa ularga aytinglar, men telefon nomerimni aytaman. Siz telefon raqamingizni aytavering, mana hozir promo jonlida yozib olamiz. 93'lik 93'lik 859 859 16 16 59 59 Baliqchidan. Mana Jizzaxni Baliqchi tumanidan. Yo, undan Andijon. Ha, Andijon. Andijon bosh tumani. Rahman Yo'ldoshev. O'sh oblisidan. O'sh tomon, Qirg'iziston. Qirg'izistondan. Ro'zibayev Abdushukur. Qayerdan? O'sh oblisidan. Qirg'iziston. Qirg'izistondan. Qashqariqishlardan. Xo'janazarov Arabiddin. Qashqadaryo. Yo'q. Qashqariqishdagi. Qashqariqishlar. Ha, Qorasuvdan. Qorasuvdan. Ha, keyin Tojikistondan Jalmatov, Qaraxanov, Muhammad Naimov. Kimda kimni ko'rib turgan bo'lsa, hammasiga salom. Xohlasanglar telefon qilinglar, suhbatlashamiz. Kuta meni vidit. Который со мной служил в Чехословакии, Афганистане. Всем привет. Если хотите, звоните. Телефон номер 59. То есть 93. 859. 16-59. Я всем уважаю. Всем привет. Шака, я тебя уважаю. Ты хоть украин, хоть мой товарищем был. Так. Телебека, я тоже уважаю. Некоторые люди всех уважаю. Кто знает меня, всем привет. И до свидания. Хотите звонить мне? Телефон номер я вам сказал. Все, до свидания, спасибо вам. Ого, сізге ҳам катта раҳмат. Биз учун вақт ажратиб интервью берганингиз учун чарчамай, ҳеч қачон толиқмайин. Дардингизга ҳеч қачон Худоға дард бермасин. Мана Ўзбекистон аҳли сизни кўриб турибди. Барча таниганлар мана тоғага мурожаат қилишлари мумкин. Телефон рақамларини қолдирди.
Albatta sizi ko'rgan odam motivatsiya oladi, to'g'ri? Rahmat. Mana, aziz do'stlar. Hozircha xayrlashamiz siz bilan. Xo'p, rais. Charchamang. Xayr. Mana aziz do'stlar, sizlar bilan vodilab yutilgan bo'ldi. Bizdan yiroqlashmanglar. Tez kunda sizlar bilan. Bora sertim eski lekin. Eski velosiped mana xudo xolasa, homiylar tomonidan yangi velosipedlarni hadya qilsanglar, tog'am yanada minnatdor bo'ladi va ulkan zafarlarga erishadi aziz do'stlar. Rahmat, va alaykum assalom. Salom. Sizni ziyoratlaysiz. Rahmat, birga bo'lsin. Chaqirganingiz yo'ldi, ozgina. Rahmat, aka, rahmat, barakat bo'lsin. Xudo xolasa, Xudoga shukr. Xizmat yo'q. Shuning so'z bo'ldi. Duo qilinglar. Aytganingiz o'z bir duo qilib qo'ying. Avvalambor sog'lik salomatligingiz, hammaga omadingiz bo'lsin. O'ninglar, o'singlar. Balaçağından hüzünlerini görünler. Başların toydan çıkmasın. Sağlıların bararını besin. Müşkillerin olsun besin. Vatanın gel, vatanın gel sadık fazlandır. Allah'a güver. Hizmet bu sayede oluyor. Kudak alasın inşallah. Bana dostlar, o şu dokuyan tamamından geldi bu vakamız. Hocam siz bilen hayırlaştığınız kemer yaptı. Yani sohbet kurgumuz kele yaptı. Lekin bana vakit çekerlerden gel. İnşallah. Şükür yaptı. Kudak alası. Bugün qayerda tinarkiz? Balkim yo'l yo'lga yana ko'rishib qolamiz. Qadirqsa, Robejadan choyxonadanmi birinchi yerda? Inshaalloh. Tundarmiz. Og'a, rahmat, choyxonachilarga. Kelib, og'a, vodiyimizga tushib kelibsiz. Rahmat, birodar. Nasib, Jizzaxda ko'rishamiz kun kelib. Inshaalloh. Mana aziz do'stlar, hozircha sizlar bilan xayrlashamiz. To'g'ri.